Instagram ijtimoiy tarmog'imiz orqali fuqarolardan ko'plab savollar kelib tushmoqda. Ushbu savollarga video shaklida javob berishga harakat qilamiz. Men o'zimga yaqin qarindosh bo'lmagan, begona odamga tegishli avtomashinani ishonchnoma orqali boshqaraman. O'rtoqlarim bilan ko'p uzoq joylarga boraman. Shu vaqtda agar sug'urta cheklovsiz bo'lsa, haydovchilik guvohnomasi bor do'stlarimga yonida o'tirib boshqaruvni topshirsam bo'ladimi? Ha, bunday holatlarda haydovchilik guvohnomasi bor insonga siz yonida o'tirib transport vositasini boshqarishni topshirishingiz mumkin. Asos O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yildagi 172-sonli qarori asosida tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarining 8-bandi 10-xat boshisi. Tegishli toifadagi transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasi eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, uning taloni mavjud bo'lganda, o'ziga tegishli bo'lmagan transport vositasini uning egasi yonida bo'lganida yoxud avtotransport vositasidan foydalanish va ularni tasarruf etish to'g'risidagi ishonchnomasi bo'lgan shaxs ishtirokidagina ularning roziligi bilan boshqarishi mumkin. Agar transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligi majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi ushbu transport vositasidan cheklanmagan shaxslarning foydalanishini hisobga olgan holda tuzilgan yoki transport vositasini boshqarayotgan shaxs sug'urta polisida ko'rsatilgan bo'lsa deb ko'rsatib o'tilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, agar siz ishonchnoma orqali avtomobilni boshqarsangiz, haydovchilik guvohnomasi bor bo'lgan shaxsga transport vositasini yonida o'tirgan holda boshqarishni topshirishingiz mumkin. Faqatgina sug'urta polisi haydovchilar soni cheklanmagan bo'lsa, ya'ni xalq tili bilan aytganda sug'urta polisi VIP bo'lsa. Hurmatli fuqarolar, bu kabi ma'lumotlarni doimiy ravishda berib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting.